Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Ashulachaladimi? Shunaqa chiroyli o'yinchoq topib oldilar. Bu o'zlarini semeykasi bo'ldi o'shanda. Mana Oysa, Miminozi, adasi. И вот. Endi xonalariga olib borib yasatib qo'yadilar. Да? Да. Ana yana. Kiyimlarni almashtirib olib, chachlarini yig'ib chiroyli qilib oldilar. iPad bo'lsa ham kerak emas ekan. Yotishni qarang ularni.